Captiva uchlik motor. Bu avtomobilga nima uchun o'zi propan qo'yish kerak? Shuni to'liq hisob-kitob qilib beramiz. Qaytarib turamiz, kalkulyatorga ahamiyat berib qo'yasiz, keyin yig'ilgan zapchas bilan ham sizni tanishtirib o'taman. O'rtacha propanni maksimum joydan qo'yadigan bo'lsa hisob-kitob qilib beraman. Qarab turing, akalar. 6000 dan quyganingizda 50 ta propanga siz bunda 350 km yurishingiz mumkin. Ya'ni 300 ming so'm pulga. Endi ko'pchilik o'ylashi mumkin, yo'q, men propan qo'ymayman, ya'ni benzinni o'zida yuraveraman deyishingiz mumkin, lekin toza benzin topish juda ham qiyin. Shuning uchun ideal holatda propanni qo'ying, mazza qiling. Kafolat oldi jihozga 100% 1 yil beramiz, ballonga esa 10 yil. Ish sifati yubileyniy bo'lgan, bitta ahamiyat berib qo'yishingizni talab qilib qolamiz. Обратga обязательно bu klapanni biz qo'yamiz, chunki davleniya birinchiga bunga keladi. Bundan keyin bu ruxsat bersagina reduktorga o'tadi. Ko'pchilik ishda oson bo'lsin deydi, arzon bo'lsin deydi-da, prama reduktorga ballondan kelgan davleniyani haydab qo'yadi. U juda ham katta xato bo'ladi. Propanning hidi shuning uchun chiqadi. Shuning uchun hamma joyda har doim qaytarib aytamiz, ofitsialniy dillarda uстановка qildiring. Keling, sifatli holatda propan yoki metan xizmati kerak bo'lsa, biz sizga kafolat bilan uстановка qilamiz. Taryo'li original reduktor, original xomitlar, gaz klapan 3-chi pakelinni ideal qilib 3lik motorga uстановка qildik. Kimgadir mana shu uстановkalar narx-navoz qiziq bo'lsa, Sirdaryo metangizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, sirrazi sizga eng arzon narxlarda ideal qilib propan yoki metan uстановка qilib beramiz. Bu avtomobilimiz Toshkent viloyatidan kelgan.